Do'stlar, boydan beri Omonxonni videosini ko'raverib, ko'raverib charchab ketdim. Do'stlar, biz ham zerikkan holda biz Darknetdan klon заказ qilamiz. Qani, shuni bosamiz. Oppa! Bosdik. Endi klon kelsa kerak. Bitta olmachani olamiz. Klon kelguncha men o'z ishlarimni qilib turaman. Yani men neti Muhammad Ali yuribdi ekan. Yur, kim bu? Kim bu? Qochish kerak. Qilich quvlab yuribdi orqamdan. Qoch, qilich quvlab yuribdi. Qani qilich, qilich turamiz. Bu qilich turamiz. Ket, ey, qo'rqinchli qilich. To'xta, yoniga borish kerak. Uni, nima bizni uyimizga kirdi? Ey, kimsan? Urban bo'lmayapti buni. Eshakni urban bu. Ah, meni urdi. E, qochishini qara, klon bu. To'xta, klon. I, klonmi bu o'zi? Agar damlama qilgan bo'lsa, yo damlamaga o'xshamayapti, o'zi klon. Bu klon. I, ay, iflosga ishonib qolibman. Oh, onasini emsin. Nima qarayapsan? Yo'qol bu yerdan. Voy, kim edi? Hujjat qilyapman. Hozir bu yerga so'kina olmayman-da. To'xta, borish kerak. Qani u iflos? Voycha. Meni o'ldirib qo'ydi. Endi mani narsalarim qani endi? Ana. Damlamami? Iflos, menga damla, voy, iflos, menga damla tashlab ketibdi. Putinga tig' damla, onang. Maki. Nima bo'ladi? Maki. Ah! Ah! Urib bo'lmayapti buni. Urib bo'lmayapti. Urib bo'lmayapti buni. E, qochishini qara. Ye. Ye, iflos, oltin olmayapsanmi sen? Mah. Oltin olma yema. Ye, qochyapti bu. Ama klon qochish kerak. Yo'q. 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 Yo'q, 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 yo'q. Ha, bo'ldi, kirib ketdim. Mana shu yerda o'tirish kerak jimgina. Ey! Ey! Yana o'ldirdi iflos. Itvachcha. Kal balki. Chekadi bilmad, o'zi holi yosh. Do'stlar, u klonni bekor chaqirdi. Ketdik, shunday. Ana quvalaylik birinchi. Nima edi? Darknetni o'chiraylik. Ketdik, ketdik. Darknet. Mana qilichim. Qani? Op, opa. Yo'q, Darknetni anaqa bo'lmayapti, o'chirib bo'lmayapti. Yo'q. Do'st, kirdingmi? Do'stim, nima gapirmayapsan? Men Darknet chaqirdim. Men Darknet chaqirdim. Ye, nima gap? Tinchmi bo'lyapti? Darknet chaqirdim, manimcha ketdi u. Yo'q, ketmas ekan. Qanaqa Darknet? Bilmadim, Omonxondan ko'rib chaqiruvdim. Bu nechta like yig'sa, ikkinchi qismini olaman. 10 ta. Hazil, hazil. Ay, to'g'rirog'ini. Ey, Sen qachon kirding? Ye, hozir keldim men. San damlama nima qilyapti? Qanaqa damlama? Kulaman. Laylak tashlab ketganimizda. Demak, senga klon tashlab ketgan. Qanaqa klon? Nima u klon? Klon emas, klon. Omonxon ko'rmaganmisan? Omonxonni adashmasam biz Omonxonmiz. Balki. Seni uying nima qilib? Ye, Darknet chaqirdingmi? Ha. Nimaga chaqirding? Do'stlar, bu video 50 ta like bo'lsa, ikkinchi qismini olamiz. Xayr, пока. Endi men montaj.